Sardarya vilayatida 2022-yil 17259 mingta kichik biznes subyektlari tashkil etilgan bo'lib, 12 trillion so'mdan ortiq sanoat mahsulotlari ishlab chiqarishga erishildi. Oxirgi 6 yilda tarmoqdagi o'sish 4 baravarga ortgan. Joriy yilda esa belgilangan dasturlar doirasida 125 ming ish o'rnini yaratish mo'ljallanmoqda. Songa 6 yil ichida Sirdaryo viloyatining iqtisodiyotida bank moliya sohasida katta o'zgarishlar ro'y berdi. Xususan viloyatning 2016-yilda yalpi hududiy mahsuloti 6 trillion so'mdan biroz oshardi. 2022-yilga kelib 18 trillion so'mdan oshdi. Sanoat mahsulotlari ishlab chiqarish hajmi 2016-yilda 3,5 trillion so'm bo'lgan bo'lsa, 2022-yilga kelib 12 trillion so'mdan oshdi. So'nggi yillar ichida davlatimiz tomonidan tadbirkorlik subyektlariga yaratilgan sharoit va imkoniyatlar yangi loyihalarga, sohalar taraqqiyotiga yo'l ochib berdi. Masalan, Sayxunobod tumanida tashkil etilgan Politex Sirdaryo klasteri bir vaqtlar o'z mahsulotlariga bozorda topolmay qiynalganini, konvertatsiya, naqd pul masalasida byurokratik to'siqlarga duch kelganini yaxshi eslaydi. Bugun esa vaziyat tamomila o'zgardi. Oxirgi mana shu 7 yilda tubdan o'zgarishlarni ko'rishimiz mumkin. Ayniqsa mana bizda paxta to'qimachilik klasterlari sohasida juda katta yutuqlarga erishildi. Mana xudo xolisi Politex Sirdaryo agro klasterimiz 23-24-yilda o'zini o'sha tayyor mahsulot va bo'yilgan mato loyihalarini boshlash arafasida turibdi. Buyur, hurmatli prezidentimizdan o'sha bizga berilgan e'tibordan juda ham mamnunmiz va bularni hammasi ertaga o'sha oddiy xalqimizni hayotida ijtimoiy farovonlikda o'zini aksini topishiga ishonamiz. Yaratilgan sharoit va imkoniyatlar korxonaning eksport salohiyatini ham oshirdi. Ana shunday yirik quvvatlardan yana biri Omon Medfarm korxonasi 25 million dollarlik investitsiya hisobiga bunyod etilgan bo'lib, shundan 13 million dollari Aksionerlik tijorat bankining xorijiy kredit liniyasi hisobidan amalga oshirildi. Bu yerda yaqin kunlarda yiliga 4.1 million dollarlik import o'rnini bosuvchi farmatsevtika mahsulotlari ishlab chiqarish yo'lga qo'yiladi. Birinchi tadbirkorlikni boshlagan paytlarimizda banklardan kredit olishimiz, mana konvertatsiya qilishlarda rosa yillab bizda qiyinchiliklar bo'lgan. Hozirgi kunda mana bizga ko'p yordamlar bo'ldi prezidentimiz tomonidan. Bizda mana tadbirkorlar qo'llab-quvvatlayaptilar. Konvertatsiya qilishda kredit olishimiz oldin yillab bankka yugurgan bo'lsak, hozirgi kunda bankda ariza bersak kreditlar chiqyapti. Yana ishlab chiqarishni ko'paytirish maqsadida tibbiyot va farmatsevtika bo'yicha zavodlarni qurdik. Birinchi etapini ishga tushirganmiz. Hozir yana ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi etapini xudo xolasa shu yilda ishga tushirmoqchimiz. Yangi loyihamizda 2000 dan oshiq odam ishga olamiz. Yurtboshimizga rahmat. Bizga hozirgi kunda katta-katta tadbirkorlarga yo'llar ochilgan. Shu bilan birga ijtimoiy sohalardan maktab va maktabgacha ta'lim yo'nalishiga ham tadbirkorlarda qiziqish katta bo'lmoqda. Tadbirkor Barchinoy Usmonova xususiy maktabgacha ta'lim tashkilotini tashkil etgandan so'ng ta'limda uzluksizlikni ta'minlash maqsadida xususiy maktab loyihasini amalga oshirdi. 36-51 prezident qarori chiqdi-da, xususiy bog'chalarga 1% li kredit, ya'ni 15 yilga 3 yil imtiyozli davri bilan kredit ajratiladigan bo'ldi. Men mana shu xususiy bog'chaga 14% kredit olgan edim. Juda qiyinchiliklar bilan olgan edim, lekin mana shu prezidentimizning qarorlaridan keyin mana shu 1% li kredit bilan mana shu 14% li kreditim qoplab berildi. Undan tashqari mana banklardan naqd pullar olish ham juda ham muammo edi. Bugun hech qanaqa muammo yo'q. Viloyatda 2016-yilda 9 mingga yaqin korxona faoliyat yuritgan bo'lsa, bugungi kunga kelib ularning soni 17,5 mingga yetdi. Ushbu sektorda bundan 6-7 yil avval 41 ming nafar ish o'rni yaratilgan bo'lsa, hozirda 100 mingdan oshdi.